Ey birodarlarim, bir kuni Alloh azza va jallaning huzurida turamiz va o'shanda Allohni zikr qilish uchun bir soniyaga, birgina subhanalloh deyishga muhtoj bo'lamiz. Allohga hamd va tasbih aytish qiyomat tarozisida Uhud tog'idan ham og'irroqdir. Bir kishi Sulaymon alayhissalomning oldidan o'tayotib, Sulaymon xonadoniga naqadar ulkan mulk berilibdi dedi. Shunda Sulaymon alayhissalom unga, sening bir marta subhanalloh deyishing Alloh huzurida bu mulkdan buyukroqdir dedi. Subhanalloh, bu so'z tilga naqadar yengil, naqadar oson va aytishga naqadar qulay. Lekin uning fazlini faqat tavfiq egalari anglaydilar. Allohga hamd va sano aytish eng ulug' ibodatlardandir. Sahl ibn Abdulloh aytgan ekan, mo'minning amal daftaridagi birgina hamd va tasbih u uchun dunyo tog'laricha tilladan ham yaxshiroqdir. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dedilar, kim tungi namozga qodir bo'lmasa, dushman bilan urushishga ojiz bo'lsa, mol dunyosini Alloh yo'lida sarflashga baxillik qilsa, subhanallohi va bihamdihi ni ko'p aytsin. Chunki bu zikr Alloh uning yo'lida tog'dek tilla sarflashdan ham sevimliroqdir. Subhanalloh, valhamdulillah, va la ilaha illalloh, vallohu akbar. Bu zikrlarni ayniqsa shu muborak kunlarda doimiy aytib yurishimiz kerak. Allohga qasamki, bularning bittasi, faqat bittasining o'zi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Subhanalloh, valhamdulillah osmon va yer oralig'ini to'ldiradi. Ular boqiy qoluvchi solih amallardir. Ammo insonlar, doktor Nabil, men kabi ko'p insonlar g'aflatdadirlar. Biz bu so'zlar naqadar ulug'ligini anglamaymiz. Subhanalloh, ertaga Alloh azza va jallaning huzurida turib, birgina subhanallohga muhtoj bo'lishni tasavvur qiling-a. Lekin o'sha paytda na amal qilish va na uni anglash foyda beradi. Hozir faqat hozir qilgan amallargina tarozingizni og'irlashtiradi. Imom Buxoriy sahihida keltirgan hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar: ikki kalima borki, ular tilga yengil, tarozda og'ir va Rahmonga sevimlidir. Subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim. Imom Buxoriy o'z kitobini shu hadis bilan yakunlagan. Go'yo bu hadis butun kitobni xulosalaydi va shu senga kifoyadir demoqchi bo'lgan. Ya Alloh, tilga naqadar yengil, Rahmon nazdida naqadar ulug'. Bu zikrlar qiyomat kuni bizga suv va havodek zarur bo'ladi. Mening nasihatim avvalo o'zimga, so'ng musulmon birodarlarimga. Tasavvur qiling, bir kun Allohning huzurida turasiz. O'shanda bir og'iz subhanalloh deyishga zor bo'lasiz. Ammo sizda buni aytishga imkon bo'lmaydi. Biz dunyoda o'tkazayotgan har bir soniyamizda Allohni zikr qilishga muhtojmiz. Ayniqsa mana bunday ulug' buyuk kunlarda. Ajab emaski, shu birgina subhanalloh deganimiz sababli qiyomat kunidagi holatimiz ijobiy tomonga o'zgarsa, shoyatki aynan shu bizni qutqarsa, jannatga kirgazsa va do'zaxdan xalos etsa, shoyatki savoblarimiz pallasining gunohlarimiz pallasidan og'ir kelishiga sabab bo'lsa, Allohga qasamki, bu og'ir ish emas. Shoyatki alhamdulillah, Allohu akbar, la ilaha illalloh foyda bersa, shoyatki la havla va la quvvata illa billah, shoyatki la havla va la quvvata illa billah najotimiz kaliti bo'lsa, qaysi biri sizning najotingizga sabab bo'lishini bilmaysiz. Ey Allohning bandalari, g'aflatdan uyg'oninglar. Har bir soniya juda muhim. Biz qiyomat kuni nadomat ahlidan bo'lishni istamaymiz. Allohdan barchamizni panohida asrashini, dunyo va oxiratda najot berishini, uni zikr etishga, unga shukr qilishga va unga chiroyli ibodat qilishga yordam berishini so'raymiz.